az gene kech qoldim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? E, o'rdo yaxshi keldingmi? Ke o'ti. Choyxonada vog'ma qilib chaqirdilar. 2 kun o'tiribsizlar. Qolgan bolalar qani? Ya, qolganlari hammasi gruppadan yozib, oldiga borib chaqirdi. Toppanglar bitta, sharoitim yo'q. Bittasi sapojin, bittasi krakash. E, 100 ming pul biroy bir marta odam o'ldirmaydi. Shunaqa deylaring bo'lmasa men 15 minut kutib turlaring, zarlishim bor edi, qaytaman hozir. Qaysali xurma, o'rta yutuvman. Og'ay, endi o'tirish qochib ketmaydi, bilasan, yaqinda to'yim. Hozir 100 mingsa mening uchun pul. Men ham uylanib bola chaqali bo'lgim kelyapti. Bir kun, ming kun emas, qo'ya qolish ishini. Sanib keldim. To'g'ri, mana deb kelding. Men o'sha 100 ming so'm pulni topish uchun 20 ta mashinaning balonini yamayman. Menga ham oson emas. Uyimga 4 ta nom kirganim afzal. 9 yil bilan o'qiganmisan, hurmati yo'qmi bo'lmasa? Men oddiy kirakash bo'lsam, o'z arendam kelgan bo'lsa, uning ustiga mashina buzilyapti. Menda pul nima qilsin? Bolalar bemala o'tib joylashib o'g'irlar. Ya, sallarning pullari yo'q. Bularning puli bo'lmasa, sallarda pul bor. 9 yil maktabda bir loq qotdi bo'lgan bolalar bo'lsa, ertaga bo'lmasami yo'qmasami Alloh biladi. Yaqinlarni o'tganda eslash kerak emas, borda qadriga yetish kerak. Mana shu bolalar bizlar bilan o'tirsa bo'ldi, men pulni to'layman. Mana qani o'rtoqlar, mana shu sinfdoshlari, kursdoshlari hammani guppasi tashlab qo'yamiz. Yig'ilganda qolganlar esdan chiqarib qo'ymaylar. Eslamaydi dema har kun yodimda sen. Yo'qlolmasam ranjib yurma, jonimda sen.